Yillar to'lqinida tolanib sochlar, garchi yuzlariga tushsa ham ajin, biz uchun ochilgan eng toza bag'ir. Otangiz qoraygan sochlarin eslang, keksa deb aytishga botinmang tilni. Sizni deb yugurgan u baquvvat mard bugun sal sekinroq odimlar otsa, ko'zida porlaydi hamon o'sha dard. Ota qaribdi deb o'ylamang aslo, u hali oilaning eng baland tog'i. Keksalik bu hikmat xazinasi, har bir so'zi hayot darsida. Farzandlarning baxtu taxtida ota qarib qolibdi demang, u qalblarning mangu quvonchi.